Diqqat, shoshilinch xabar. Kecha O'zbekistonda pastlagan narx-navo bugunga kelib yana ko'tarildi. Buni barcha o'zbeklar ko'rishi shart. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12-dekabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15.03 so'mga ko'tarilib, 12327 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 2.38 so'mga ko'tarilib, 135.42 tiyin bo'ldi.